Xo'p, do'stlar, biz birinchi qismini olyapmiz. Endi olmoqchidik. Xo'p, shunaqa bo'lib bo'ldi-da, endi nima qilaylik? Do'stlar, o'zlaringga uzr so'rayman hozir. Hay. Xo'p, hammalaringga salom. Biz yana o'sha Niko videosini olmoqchimiz. Nikoni ikkinchisi. Do'stlar, kanalga like bosinglar va Ey, obuna bo'linglar. Biz Qaytasiz? o'yinda boshladik. Voy Davud. Ketdik. Брат, qanisiz? O'zingiz qanisiz? Ha, bo'ldi, topdim sizni. Nimani? O, брат, labirintga kiramizmi? Labirint qani? Mana. Da kiramizmi? Labirint yo'q-ku biz. Mana qurganmiz-ku. Unga Da ketdik. Kiring. Zombi bo'lsa o'q o'g'ri. Zombi yo'q. Da ketdik. Kim birinchi topish o'ynaydi? Rashiddan bo'lsa. Men bilaman. Men topdim. Men topdim. Sizchi? Men topolmayapman. Topolmayapman. Siz yutdingiz. Endi sizga pul beramanki. Mani o'zimni sirli joyim bor. O'zimni pulim bor edi. Qochib turing. Pul beraman. Qoching. Hozir pul beraman. Tomonlar. Ne? Bo'ldimi? Bo'ldi. Hozir chop qilib. Pul chiqardim. Yana pul chiqdi. Ha, men boyman, boyman. Do'stlar, kanalga like bosinglar, sizlar To'rtta beribsiz. Obuna bo'linglar. To'rtta berma, uchta berganman. To'rtta bo'lib qoldi. Uchta bergan. To'rtta bo'lib qoldi. Bo'lmasam to'rttadan unaqa bo'lgan shekilli. To'rttaga aylanib. Hop. Birinchi o'rinda biz nima qilamiz? Men topdim. Yo, Malika. Ketdim, aytib kech qolamiz. Haydot, haydot, haydot. O'zimni uyimga kirib chiqay. Mana rambara uyim mana. Mani ham uyim. Mani uyim. Men qurganman. Ham ikki kishini uyi bo'lmaydi, bir kishini uyi bo'ladi xolos. Men qurganman uni katta qilib. Men yordam ber, sandiqlarni men qurganman. Hop, sandiqlar sizga men uylarni men. Hamma uylarni. Bitta uy. Bir dona uy sizniki xolos. Ikkita. Bitta. Kambag'alnikiga ham o'zi. Ay. Hop, birinchi o'rinda. Mani uyim. Basseynda cho'milmaymiz. Cho'milmaymiz. Mayli, nima ko'timizni qashlab o'tiramiz. Jinnimisan? Hop. Nimalardik? Da ketdim men. Ruchka oldim, bo'ldi, ketdim. Bitta pul oldim keyin. Men hali ham uchta pulni Ovqat yeb olaman. Basseynda cho'milib olib kiymadim. Ha. Man maktabga borish kerak-ku. Ordoqchi 100 kun. Bugun maktab. Man ustozdan so'rab olib ketdik. Boring, narsalarni tezroq olib chiqing. Soat 9:30 bo'lyapti. Tezroq borib olsak yaxshi bo'ladi. Men borgim kelmayapti maktabga. Boring, bugun jismoniy tarbiya bor. Futbol o'ynaymizmi? Ha, To'p yo'q-ku. Menda to'p oldim. Qani? Menda to'p. Qo'lingizdan ko'rsatingchi. Baqa kelavering maktabga. Oldimizdan Bildi chiqdik. Qayerda edi? Esimdan. Chiqarib. Ha, bo'ldi, mana topdim. Mana topdim. Bu sekin. Qani, kech qolamiz o'zim aytibki. Men bilaman, ana sariq uy. Hozir. Ovqat olay uyimda. Ana eski uyimda. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Kim? Niko. Qani o'rtog'ing, anavi Dizer. Kelyapti. Qachon kelarkan? Yo'lda kelyapti. Bor, o'zing birga kelasan u bilan. Mana uyimiz oldida, mana bu maktabimiz oldida. Ko'ryapsizmi? Yo'q, bor, birga kelasan. Ela babangga. Elema. Bor, sen maktabda bo'shading. Ha, bo'pti. Maktabga go'sht olsam go'sht olaman. Vashim kiymayman. Baqa keng bo'pti. Bizni chaqirib kelib, Hop. Сейчас ko'rsam. Ay, zo'ram! Блин. Chig'i. Chig' urib turaman, chig'. Qanday chiqaman? Jonim tugaydi hozir. O'zimni bilib bor ekan. Ajab bu. Chig' bu kecha qolamiz. Qachon kelarkan endi maktabga ular? Bo'ldimi, ketdimi? Uchib boraman, uchib boraman. Men bitta Assalomu alaykum, hurmatli ustoz. Va alaykum assalom. Kim? Deydi. Nima kelmayman dedi. Qachon kelmayman debman? Ana Niko aytdi menga. Ye, блядь. Sen hali yolg'onchi mol, yolg'onchi. Jang bo'lib ketgan bo'ladi. Na, senga. Tut, блядь. Kut, kut. Bo'ldi, jonim qoldi. Birinchi soat ona tili olinglar. Men ona tilini olmayman. Burchak yasaman. Olmayapman. Mana senga ma. Ma, sen ona tilingga san ona tili olib kelmagan ko'p. Ko'p блядь. Ko'p. Ko'tsan sen, ko'p. Bot блядь. Bot, bot sen, bot, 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 bot. Ustoz, jonim kam qolyapti. Qancha o'g'lim. Baki. Borishdan bo'shalding sana. Niko bo'shaldi maktabda. Dizer qol maktabda. Hop, ustoz. Bo'shadi, bo'shadi. Biladigan bo'laman. Ha, bo'lmaysan. Baki bot. Qarab tur, chiqib olay. Bot. Yopishiydi, sassiq kiryapti. Hop. Qanaqa edi bugun? Ona tili ol. O'qigan bo'laman. Ona tili, ona tili, ona tili. Ona vatan mustaqillik kitob barim makon barim makon tinchlik. Hurmat qilib unga quvvat bo'lib tiliga har qanday tizimi o'qib yurmanga juda qoldaydi bolam sodiq va ey qudratchan qudrat shaypilib. O'qib oldim. Olib kel. O'qib berchi. Mana. Xizmat qilay unimga quvvat bo'lib diliga har kun reja tuzaman, o'qib o'qiman. 100 mingga cho'zar qoldaydi bolam sodiq bor. Ey qudratchan qudrat vatan sha'ni sarbaland. Jismoniy tarbiya. Jismoniy shatta bo'lyapti. Jismoniy turadi. Yana bitta mashq. Endi to'p o'ynaydi ekan, mana shu yerda o'ynayapti. Mana. O'rta usul, mana. O'rta usul. Uryapti zombilar. Ajab qilsa. Dar tugadi, birovim. Ha, mani ham qo'layapti zombi. E, to'xta, to'xta. Niko, to'xta. Uxlayapti. Mana uxlab yubordim. Uxlab yuboraman. Bugun maktab bas o'tdi. Hop, Bugun maktab. Maktab bas. E, ha, 100 kunlik dona bugun. Hay, kirib ber. Ha, o'ldirib qo'ydimi? O'ldirib qo'yapti. Aka. Mana magazinga kirmasmi? Ha? Mana magaziningizga qarang. Mana magaziningizga. Kiraman hozir. Ay, yopiq bo'ladi bu. Manga telefon qilgan bo'lasiz. Ali o'tda. Alo. Kelasanmi magazinga? Yo'q. Buni nani taqillatyapti? Taqillatyapti. Ey do'stlar, taqillatchilar. Basharangga qo'ying. Buzib kirdim. Qanday buzyapti bu zombilar, ey hayroni. Mani ham bir marta uyimga buzgan. Nimalargacha buzib tashlagan. Kirib olgan o'sha narsalarimni ham buzib tashlagan. Daraxt o'stiraman. Daraxt o'stiraman. Ko'p daraxt. Do'stlar, xayrlashmoqchiman. Ey, jicholiqli video. Do'stlar, hammalaringga xayr. Like bosib obuna bo'linglar. Esinglardan chiqma. Xayr.